Assalomu alaykum. Yaqinlarimga tabriklarim ijtimoiy loyihasining qadrli tinglovchilari. Nafaqat shodiyona kunlaringizda, balki yaqinlaringiz mehrini his qilishni istagan har qanday oningizda biz siz bilanmiz. Baxtdan ko'zlarni yoshlata oladigan, sog'inchlarni arita oladigan shodiyona elchilarimiz bugun ham yana bir mehribon insonning qalb uylariga g'oyibona tashrif buyuradi. Sizlar bilan doimgidek sevimli boshlovchingiz Zulfizar Qoryog'diyeva. Qani ketdik. Alo. Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani Baluch qishlog'ida yashovchi Omonov Inomjon aka borlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Har doim sog' salomat bo'ling. Kirib kelayotgan yangi yil bayrami va bugungi chiroyli kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, birga bo'lsin aytganingizdek go'zal ayyomingizda sizga jamiki ezgu-niyatlarni tilab qolamiz. Robbim umringizni uzun, rizqingizni butun, martabangizni bundan-da baland qilsin. Har doim duolaringiz ijobatini omonlikda ko'rib yuring. Ayni damda sizga oz bo'lsa-da quvonch ulashaylik deb yaqinlarimga tabriklarim ijtimoiy loyihasi orqali qo'ng'iroq qilayotgan edik. Boshlovchi singlingiz Zulfizar Qoryog'diyeva bo'laman. Rahmat, bor bo'ling. Go'zal ayyomingizda sizni bir xursand qilay deb chiroyli tabrik xatlarini yaqinlaringizdan birlari yozib jo'natgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi tabrik xatlarini aynan kim jo'natgan bo'lishi mumkin? Qay birlari ustalar surprizlarga ko'proq? Hammalarni birdek yaxshi ko'rasiz-a? Mehringizga ko'z tegmasin. Shubha yo'q sizni mehringizni cheksizligiga. Shuning uchun ham sizni mehringizdan kuch olib, bugungi kunda xursand qilishni istagan qadrdonlaringizdan birlari bu qalbingiz sezgandek barcha opa-singillaringiz, yaqinlaringiz nomlaridan Omon va Durdona opajonimiz yo'llagan ekanlar. Durdona opajonimizdan kutmaganmidingiz? Albatta, barchalarni yaxshi ko'rasiz, bu tabiiy. Durdona opajonimizning tabrik xatlariga yana sizni hurmat qiladigan, ardoqlaydigan kuyovingiz Faxriddin akamiz, jiyaningiz Mumtoz begim hamda 95 yoshni qarshi olgan dadajoningiz Tillo bobojonimiz ham hamroh bo'lib, sizga uzoq umr, tansihatlik tilab qolgan ekanlar barchalari. Ilohim baxtlariga omon bo'ling. Singiljoningiz bilan suhbat jarayonida aytib o'tdilarki, akajonim mening suyanch tog'im bo'ladilar. Dadajonimdan keyingi o'rindagi qalqonim, tayanchimlar. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Juda ham mehrdaryo, oq ko'ngil, halol insonlar. Doim barchamizni birdek ko'rib, birdek mehr muhabbat ko'rsatadilar. Shuning uchun ham nafaqat biz, balki atrofdagi barcha yaqinlarimiz ham akajonimni o'zgacha yaxshi ko'ramiz, dedilar singiljoningiz. Hali bu hammasi emas, singiljoningiz sizga bo'lgan chiroyli so'zlarini aytib adog'iga yeta olmadilar va chiroyli qilib tabrik xatlarida yozibdilar. Shularni o'qib eshittirsak maylimi? Mayli. Rahmat. Assalomu alaykum. Mening mehribonim, ko'ks qalqonim, qadrli akajonim. Bugun yuragimda sizga bo'lgan cheksiz muhabbat va chuqur minnatdorchilik tuyg'ulari toshib kelyapti. Siz biz uchun oddiy bir aka emassiz, balki hayot yo'limizda doim tayanch, ishonchli yelka, mehr manbai bo'lgan aziz insonsiz. Qachonki hayot og'ir sinovlar bilan sinagan bo'lsa, sizning borligingiz yuragimizni yupatdi. Kuchimizga kuch bo'ldi akajonim. Yaxshi ham borsiz. Samimiyligingiz, ochiq ko'ngilligingiz, halolligingiz har birimizga ibrat. Bu hislatlaringiz bilan bizga nafaqat oila ichida, balki hayotda ham qanday inson bo'lish kerakligini o'rgatib keldingiz.
Siz bilan faxrlanaman akajonim. Hayotingizda doim Allohning nuri yor bo'lsin. Har bir bosgan qadamingizda omad, rizq va baraka sizga hamroh bo'lsin. Sog' salomatlikda, baxt va saodatda uzoq umr kechiring. Doimo bizni baxtimizga, dadajonimizni baxtlariga doimo omon bo'ling. Siz bizning tayanchimizsiz akajon. Ilohim farzandlaringiz rohatini doimo yangijonimiz bilan birgalikda qo'sha qarib, hoji ota, hoji ona bo'lib ko'rib yuringlar. Siz dunyodagi jamiki ezgu tilaklarga loyiq insonsiz. Siz mening eng yaxshi ko'rganim, eng qadrli insonimsiz. Akajonim, o'zingizni asrang. Biz siz bilan faxrlanamiz, sizga ishonamiz, sizni chin yurakdan yaxshi ko'ramiz. Ishonganim siz qalqon akam. Qadrdonim mehribon akam. Boringizga shukr aytaman. Jonim akam, jonajon akam. Men uchun eng zo'ri bittasiz. Doim ko'nglim shodon etasiz. Siz dadamga o'xshab ketasiz. Jonim akam, jonajon akam deb ajoyib tabrik xatlarini she'rlar bilan yakunlabdilar. Biroz bo'lsa-da xursand bo'ldingizmi? Kayfiyatlar ko'tarildimi akajon? Mana yaxshi ko'raman. Hammasi sog' bo'lsin. Baxtimiz sog' bo'lsin. O'ylab yaxshi o'ynab turibsiz. Nimaiki yaxshi niyat, nimaiki yaxshi niyat tilaklari bo'lsin, barchasi erishib bersin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Baxtlariga doimo siz ham sog' salomat bo'ling. Singiljoningiz yana bayram bilan barcha oila a'zolaringizni, jiyanlarni, yangijonlarni, hammalaringizni tabriklab, uzoq umr, baxt, saodat va tinchlik, xotirjamlik tilab qolgan ekanlar. Biz ham mana shu go'zal tilaklarga hamrohlik bildiramiz. Doimo xonadoningizda bugungidek yaxshi kunlar bo'lsin. Omon bo'ling, ayyomlarni a'lo kayfiyatlarda o'tkazib oling. Rahmat, sog' bo'ling, yaxshi bo'lsin. Ilohim birga bo'lsin. Omon bo'ling. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Do'stu yorlar, davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota-onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun
qutlug' kunga to'yonib, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak.